davlat xavfsizlik xizmatining namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda chortoq namangan yo'nalishida harakatlanayotgan nexia rusumli transport vositasi to'xtatilib ko'zdan kechirildi natijada avtomashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan chortoq tumanida yashovchi bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxsning yonida ikki kilogram qirq yetti gramm gashish moddasi borligi aniqlanib protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi shuningdek uning yashash xonadonidan ham kelgusida sotish maqsadida saqlanayotgan to'rt kilogram 942 gram gashish moddasi olindi o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida jami 6 kilogram 989 gram gashish giyohvandlik vositasi ashyoviy dalil sifatida olindi tergovga qadar tekshiruv davomida ushbu narkotik moddalar muqaddam qirg'izistonlik kuryerlar tomonidan chortoq tumaniga olib kelinib xufiya joyiga qoldirib ketilganligi ma'lum bo'ldi davlatobod tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa yangiqo'rg'on tumanida yashovchi 1996 yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs o'zining boshqaruvida bo'lgan lacetti rusumli avtomashinada 1 kg 842 g gashish moddasini namangan shahrida istiqomat qiluvchi 1984 yilda tug'ilgan fuqaroga o'n to'rt aqsh dollariga sotishga kelishib kelishilgan puldan o'n ming aqsh dollarini olgan vaqtida ushlandi tergovga qadar tekshiruv davomida ushbu giyohvandlik vositasini qirg'izistonlik narkokuryer muqaddam yangi qo'rg'on tumanidagi xufiya joyiga qoldirib ketganligi ma'lum bo'ldi samarqand viloyatida kuzatilgan holatda urgut tumanida yashovchi 1988-1995-1998 yillarda tug'ilgan 3 nafar fuqaro tojikiston respublikasidan olib kelingan 936 gram o'ttiz moddasini xaridorga berib undan kelishilgan pul mablag'ini olgan vaqtlarida davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlandi shuningdek tezkor tadbir davom ettirilib ularning jinoiy sherigi bo'lgan 1992 yilda tug'ilgan urgutlik shaxs ham ushlandi lozimki mazkur shaxslarning ikki nafari muqaddam sodir etgan jinoyatlari uchun sudlangan bo'lsalarda o'z xatolaridan to'g'ri xulosa chiqarishmagan xizmatning farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda quvasoy shahrida yashovchi bir ming to'qqiz yuz sakson oltinchi yilda tug'ilgan shaxs muqaddam tojikistonlik jinoiy sherigi tomonidan quvasoy shahridagi xufiya joyiga qoldirib ketilgan to'qqiz yuz ellik gramm gashish giyohvandlik vositasini olib uni hamshahari bo'lgan bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda tug'ilgan fuqaroga pulini keyinchalik berish sharti bilan olti ming aqsh dollariga sotgan vaqtida ushlandi tergovga qadar tekshiruv davomida ushbu narkotik siga quvasoy shahrida yashovchi ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan fuqaro ham aloqador ekanligi aniqlanib u ham qo'lga olindi navbatdagi holatda esa qo'qon shahrida yashovchi 1963 yilda tug'ilgan fuqaro tojikiston respublikasidan olib kelingan 492 yuz gramm gashish moddasini 75 million so'mga sotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi hozirda mazkur shaxslarning barchasiga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilib qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan